jonimni jabborga berib dars berdim. Ko'z temasi o'quvchilar juda ham davolni. Chunki polni yangi texnikalarni berib yotibman. O'zimizda yerda 400 yevro to'lab o'qigan texnikalarni avgust oyiga hammasini darsligimga kiritdim. Ko'z temasi hamma shogirdlar juda ham davolni, maza qilishyapti, energiya olishyapti, bilim olishyapti, motivatsiya olishyapti. Darslarni berib, endi Sebzor filialiga yo'l oldim. Sebzor filialida qabulim endi. Yangi o'quv kursini so'rayotganlar. Lentaga alohida yana video qilib kunini aytaman. Instagram directda juda ham ko'pchilik so'rabdi. 22-dan yangi o'quv kursi boshlanadi. YuMXani kursi 10-sentyabrdan boshlanadi. Bitta sirni ochaman. O'sha 20 millionlik kursda umuman nol massajdan xabari yo'li ham kelyapti. Men majburman o'sha YuMXani